barchangizga assalomu alaykum hurmatli React dasturchilari bugungi darsimizda stateless functional fuionalga bag'ishlaymiz ya'ni bugungi darsimizda statega e ega bo'lmagan funksional komponentlar haqida o'rganamiz darsga tayyormisiz Qonunda boshladik ha <laughs> doimgidek bugungi darsimizda bizani user interfeysimiz ya'ni UI da hech qanaqa o'zgarish bo'lmasdan faqat kodimizdagi o'zgarish bo'ladi chunki bugungi darsimiz stateless functional components ya'ni stetega e ega bo'lmagan funksional komponentlar haqida bo'lib o'tadi ya'ni bu nima degani agar siz funksional komponentdan foydalanmoqchi bo'lsangiz oddiy JavaScriptdagi funksiyani ko'z oldingizga keltirishingiz mumkin shunchaki funksional komponentning returnida faqat jsx texnologiyasidan foydalaniladi xolos boshqa hamma joylari bir xil desa ham bo'ladi bugungi stateless functional komponentimizda logika bo'lmaydi stateless komponenti deganda aynan logikasi bo'lmasdan faqat ui ning qismiga tegishli bo'lgan funksiya ya'ni ui ning ma'lum bir joyini propisdan kelgan ma'lumotga nisbatan chizib beradi xolos stateless functional komponenti aynan shu maqsadda qo'llaniladi ho'p mana bugungi darsimiz xi oxirgi natijasi ham xuddi shu ko'rinishda bo'ladi shunchaki bizar kodda o'zgartirish kiritamiz buning uchun biza youtube kanaliga o'tib oxirgi dars moltipl comp kirgan holatda bu yerdagi uh, show morega o'tib finish kodni yuklab olishimiz kerak finish kodga o'tgan payti oldingi darsda aytmagan ekanman shu narsani ham aytib o'taman single source of turibdi keyin multiple coma o'tkazamiz, ya'ni bu brenchni almashtirasiz bu darsimizning bo'limi bu yerda siz bu orqali yuklab olmoqchi bo'lsangiz ya'ni githabni o'zini beradigan URL orqali yuklab olmoqchi bo'lsangiz bu yerda asosiy ya'ni default holatda turadigan brenchni yuklab oladi ya'ni 19 to'qqizinchi brench bu holatda ya'ni single source of truth default branch hisoblanadi shuning uchun mana bu 20 ga qo'yib biz endi zip formatda yuklab olishimiz kerak quyidagini zip formatda yuklab olamiz Tushunali? ya'ni biz zip formatda yuklab joriy kodimizga ega bo'lishimiz mumkin demak multiple components ning finish kodi quyidagicha uh, bo'lsa endi shuni o'zgartirsak ham bo'ladi qani darsimizni davom etamiz. dasturimizni ochib oldik endi uh, app.js faylga kiramiz App.js faylga kirganimizdan keyin oldingi kodni ko'rishingiz mumkin bemalol mana state handle delete, handle reset va handle increment to'g'rimi yaqinlashtirib qo'yaman yaxshi ko'rinish uchun endi biza bu joydan render funksiyasini ichidagi nabar komponentiga o'tamiz bu nabar komponenti klass orqali yaratilgan ya'ni extends olgan komponentidan tushunarlimi xo'p endi biza na yani bu narsani nima qilamiz funksional komponentiga o'tkazamiz buning uchun error funksiondan foydalangan holatda navbar degan o'zgaruvchi yarataman ya'ni funksiya yarataman kechirasizlar navbar degan funksiya va bu funksiyani ichiga quyidagi returnni olamanda joylashtirib qo'yaman xolos tushunarlimi mana returnni olib joylashtirib qo'yamiz bu joyga mana endi buni bemalol o'chirib tashlashim mumkin endi bu joyda navbar bor tushunarlimi endi buni ham bu qator birinchi qatorni ham kodini bemalol o'chirib tashlashimiz mumkin ya'ni biza eksport default nobarni eksport qildik endi bosa, uzgarş, bu yoq'ga o'tadigan bo'lsam kodimizda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi degan umidda edim afsus bu yerda o'zgarish bo'ladi bu buuni o'zgartirish esimdan chiqib ketdi ya'ni biza funksional companerdan foydalangan paytdi biza hech qanaqa zis keywordsdan foydalanmaymiz bu yana ham oson bo'ladi biza endi to'g'ridan to'g'ri keladigan argument ya'ni propsni eslaringizda bo'lsa aytib o'tuvdim bu funksiya yoki klassga jo'natilgan argument deb klassga jo'natilgan payti bu nimaga boradi konstruktorga boradi funksiyaga jo'natilgan payti o'zining parametrlariga keladi endi yani, bu joyda props bo qabul qilib olamiz props tochka numbers buni yana ham oson qilishimiz mumkin propisni o'chirib tashlab bu nambers deganni destructuring sifatida olsak bu yana ham yaxshi bo'ladi tushunarlimi ho'p bu yerga o'tadigan bo'lsak mana kodimizda hech qanaqa o'zgarish yo'q hamma narsa joyida ishlab turibdi bu bizada funksional komponentning ustun tomonlari ya'ni biza bu navbani xohlagan joyimizda propis jo'natib foydalanveramiz ya'ni bu oson bo'ldi bu yerda hech qanaqa logika qo'llanmadi shunchaki keladigan ma'lumotni chizib berdi o'shaning uchun steti funksional komponenti doim ko'p holatda aytiladi bu logikaga ega bo'lmagan komponenta deb ste funktional components ya'ni sf c stele components tushunarli ho'p endi bizada opchaa counter ham bor sezgan bo'lsanglar countermi ham xuddi shu ishni qilyapti faqat propisdan keladigan ma'lumotni olib counterga jo'natyapti ya'ni countermizn ichida ham hech qanaqa logika yo'q buni ham bemalol funksional komponentga o'tqazsak bo'ladi buning uchun biz endi qisqa buyruqdan foydalanamiz cc qilib biz eslaringizda bo'lsa klass kompanent yaratadik endi xuddi shunaqa qilib scc qilib nima yaratamiz stateless funktional component mana bu joyda yozib turibdi ko'rayotgan bo'lsanglar stateless tushunarli stateless funkstional component bu joyda mana yaratdik endi buni nomini counters deb almashtiraman counters endi bu joydagi returnni olib shunga o'tkazib qo'yamiz xolos retronni olib bu joyga o'tkazib qo'yaman mana o'tkazib qo'ydim endi buni o'chirib tashlasam bo'ladi undan oldin bularni olay mayli bularni o'chirib tashlayveray buni ham o'chirib tashlsak bo'ladi hammasi joyida shunchaki on reset counters bularni ko'rmayapti endi buni destruktiv sifatida olishimiz mumkin counters on reset on Delete. on increment mana hammasini destruktiv sifatda oldik endi kodimiz yana ham toza bo'ldi sezgan bo'lsanglar kodimiz juda tushunarli to'g'rimi mana kelgan funksiyamiz bor funksiyamiz destruktiv sifatda propsdagilarning qiymatlarini olyapti va bularning hammasini return qilib qaytarib beryapti xolos endi bu joyda counter komp ham bu. counter komponentimiz nima qilyapti bu ham klassdan foydalangan lekin bu yerda hech qanaqa logika yo'q to'g'rimi endi counter ham kompham s funktional compga o'tkazamiz ya'ni CFC, boy aytib o'tganimdek CFC ga o'tkazamiz buning uchun biz birinchi navbatda mana cfc deb o'zini yozamiz Bana, -tabiz -tabiz. mana stetlis functional compa deb chiqaradi to'g'rimi mana bosadigan bo'lsam endi nom qo'yishim kerak counter mana funksiya yaratdi rofnion foydalangan holatda va export default qildi shuni va biza buni ichidagi funksiyalarni olamiz birinchi navbatda keling funksiyalarni oldik va bu funksiyani ichiga tashlaymiz. endi bu joyda bu funksiyalarni oldiga konstanta qo'yib qo'yishimiz kerak ya'ni bu klass emas Bu funksiya bo'lgani uchun shuning uchun konstanta qilib funksiya e'lon qilinadi keyin buning ichidagi returnni olishimiz kerak ya'ni returnning ichidagi barchasini buni olib return bilan almashtiramiz xolos mana almashdi Xo'p, endi bu joyda bizaga nima kerak bular kerak buni ham olib bu joyga qo'yishim mumkin to'g'rimi buni o'chirib tashlayman mana qoldi qolgan. ho'p endi get padge klass bulardan foydalanmadig deyapti chunki bularda dis turibdi this degandan o'chirib tashlashim kerak bu joyda props degandan o'chirib tashlashim kerak o'zi aslida mana bu joyga qo'yamiz to'g'rimi props ya'ni propsdag qiymatni olish uchun keling e, propsni hammasini destruktiv sifatida foydalanaylik endi bu joyda birinchi navbatda zis degan keai hammasini o'chirib tashlayman mana hammasi o'chdi endi props degani hammasi ko'ryapti to'g'rimi mana format number degan funksiyam bor get pa las degan funksiyam bor va bu, mana bu joyda destruktiv sifatida olyapti kelink bularni hammasini destruktiv sifatida olsin mana bu joyda destruktiv sifatida oladigan bo'lsa endi proпс tocka deganlarni ham o'chirib tashlashim mumkin bo'ladi bemalol an proпс deganlarni ham o'chirib tashlaymiz endi ок deganlar ham hammasi o'chadi va bu joydagi birinchi qator kodi ham o'chadi sezgan bo'lsanglar bizani kodimiz ancha yaxshilandi ya'ni tozaroq bo'ldi endi biza bemalol dasturimizni ishlatib ko'rsak bo'ladi dasturimiz yana avvalgi natijada ishlaydi mana inkermeteni bosadigan bo'lsak oshyapti ieme inkermet restart delat mana hammasi joyida shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi statis functional components nima ekanligi va undan qanday foydalanishni o'rgandingiz degan umiddaman aytgancha sizni keyingi darsda albatta kutib qolaman chunki keyingi dars Reactning asosiy tushunchalaridan biri bo'lgan react Lifecycle sikl haqida o'rganamiz ko'rishguncha